Avvalambor assalomu alaykum. Mani hurmat qilib, mana Xorazm shahridan musofirlikda birga bo'lgan qadrdon do'stlarimiz iltimos qilishibdi. Bir 20 yil birga bo'ldik. Shu aziz do'stlaringizni haj berasiz, sog'inlik degani uchun bu kelin-kuyovni she'rini bir eshitaylik, ukamizni uylayotdi deb qolishdi. Avvalambor men o'zi ismim Bahodir, Marg'ilon shahridanman. Ustozlarim mana Mamasalarga Sherayib, joylar jannatdan bo'lsin. Qolaversa mani eng yaqin menga tarbiya bergan, menga doyalik sohasini o'rgatgan, 35 yildan beri birga yurgan ustozim mana Hakimjon, Hatam aka Hakimjoni bo'ladilar. Ilohim umrlar uzoq bo'lsin. Shular orqali mana men san'atni nomini yuribman. Shu Xorazmda yaqin do'stlarim iltimos qilishdi. Bir kelin-kuyov she'rini aytib bergan edim. Buni ustozim Hatam akam aytgan edilar. Mayli aziz do'stlarim Muhammadjon, Azizbek, Akbarjon, Quvvatbek, yana Islom aka, mana sizlarga bag'ishlab, Islom aka mana o'g'lingizni uylayapsiz ekan, ilohim baxtli, saodatli bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin. Hamisha nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlari yetishsin. Shular qatori mana Islom aka shu hajviyani so'ragan ekansiz, mayli aytib beraman. Va qishloqdan bir bola Toshkentda o'qib yurib, Toshkent shahridan bir qizni yaxshi ko'rib olib, oila a'zosi norozi bo'lsa ham bir narsa qilib uylanibdi. To'y kuni rais bola ozgina ichib olib, tek o'tiravermay so'zni kuyovlarga berib yuboribdi. Kuyov bola o'zi ham uyalib zo'rg'a o'tirgan ekan, uy ham dangaldan ekan. Navbatda kuyov bolaga deb olgan ekan. Shartta o'ndan turib, biz ham gapirsak bo'laveradimi? Sani ba'da kuyovni do'stlari, bugun gapir, bugun sani gapiradigan kuning. Kuyov bolaga ham 3 kunda ilhom kelibdi. Kelinga qarab, eshiting, sizga atagan she'rim bor deb mikrofonni qo'lga olib she'rni boshlabdi. O'g'il qiz tug'ib berasiz, kir yuvib xamir qilasiz. Aytgan gapimga ko'nasiz, gah desam qo'limga qo'nasiz. Men o'zi yaxshi bolaman. Agar aytganimni qilmasangiz, boshingizga ketmon sopi bilan solaman. Bizni qishloqda makka ekib bug'doy o'rasiz, bir marta gapimni qaytarsangiz, o'zingizni eningizni uyida ko'rasiz. Ko'yni borda ko'nimni ovlamaysiz, yarim kechada cho'ntagimni ko'lamaysiz. Oyligimni bir tiniga ham tiymaysiz, moda bo'ldida mani shimimni kiymaysiz. 70 ga kirsam aka desiz chol demaysiz, ichkari kalla qo'yib yuborsam, voy o'l, apting qursin mol demaysiz. Men sizni hosil berayotgan yeringizman. Ikkovi qulog'ingiz bilan eshitib oling, shu bugundan boshlab men siz sobственный eringiz bo'laman deyarmish. Hali gapni eshitgandan keyin endi qarshi tusoy baqir chaqirlar bo'lib ketgan. O'rtani olib borar ekan, raisga ham kimdir ko'proq ichirib qo'ygan ekan. Zo'rg'a mikrofonni oldiga kelib, mikrofonni olib, azizlar, meni ham o'zbekcha, tojikcha, ruscha aralashgan 3-xotinga bag'ishlangan she'rim bor. Shuni o'qib bersam maylimi degdi, endi baqta katta oqsoqollar mayli. Shu she'rini o'qib olsin, keyin tashqariga olib tashlaylardi işte. O'rtaga rais chiqib, rais she'rni boshladi. She'rni qopiyasini qarang. Ko'chada ketardim, ading ham yolg'iz. Bir qizni uchratdim, o'zchin xarashu. Nuh suniga botirib yesam bo'lkanon, maqsadimga yetdim dedim. Oting nima dedim? Otim dedi shaydoyingman, liboy joyda paydoyingman. Dagol qildik ertasiga, ading tan so'z chekkasiga, ждал, ну не ждал, чуть-чуть сердце не пропал. Я тебя люблю dedim, mayda-chuyda ko'plu dedim. Tuda pashli, diqqatvozlik, nushi takoy ishqibozlik deyarmish. Yana bir narsa kelib qoldi. Bir otaxon
ayollari bilan ertamanda turib 95 choylarni damlab, qaynoqlar bilan qaymoqlarga tezlik yeb o'tirishsa, otaxon menga qara, mehrini sol. Sandan ming marta roziman. Mendan ham sen rozi bo'lgin. Biror marta orozlab enangnikiga ketib qolmading. Nima desam xo'p deding. Biror marta birimiz bilan sen menga bormadik. Sandan bitta iltimosim bor. Shu o'lishim ondan sandan o'zingni tilingdan eshitib o'rgin bor. Faqat rostini aytgin. Shu men Kamoldo'kada bo'lgan mahallarim bo'lgan, 1 oylab, 2 oylab, hattoki 3 oylab kelmagan kunlarim bo'lgan uyga. Faqat rostini ayt. Shu Kamoldo'kada bo'lgan mahallarimda menga biror marta xiyonat qilganmisan? Faqat rostini aytgin. Sen o'zingdan eshitib o'ray. Desa xotinlar nima deyarmish? Mayli-yu, dadasi, aytishga aytaveraman-ku, mabodo o'lmay qolsa-chi deyarmish. Hamisha sog' bo'linglar. Hali davomlar bor, xudo xolasa yangi narsalar bor. Qo'ldan kelgancha qilamiz. Hamisha sog' bo'linglar, eshitganlar. Ham o'sha Islom aka, Akbarjonlar hammalariga baxt saodat tilayman. Hamisha yuzlaridan kulgi, lablardan tabassum arimasin. Hamisha sog' omonlikda, chiroyli kunlarda, chiroyli davrlarda ko'rish nasib qilsin. Alloh panohiga hammalariga.